Shuncha yillik muhabbatimizni buzilishiga mani aroq ichishim sabab, to'g'rimi? Albatta. Shu sabab mandan voz kechyapsan. Ha, voz kechyapman. Unda gapimni diqqat bilan eshit. Roppa rosa bir yildan keyin xuddi shu joyda ko'rishamiz. O'shanda san kimdan voz kechganingni ko'zing bilan ko'rasan. जानम मेरी जानम जानम। लहराती हुई राहें, खोले हुए हैं बाहें, ये हम आ गए हैं कहाँ? Tur, yo'qol, бомж. Qayt, ko'zimga ko'rinma.